O'zbekiston qayerdasiz? Farg'ona. O'zbekistonda bolalarga bitta duo bering. Ha, ilohim, hamisha xursandchilik o'ynab kulib, motordan xato bo'lmayapti, bo'lsin. Qayerdan sizlar? Tojikistonga. Tojikiston. Dushanba. Ha, yaxshimi Dushanba? Бародарони азиз, ин буд мардуми Ӯзбекистон, ки барои мардуми Ӯзбекистон дуо доданд. Мошалло. Qachon keldingiz? Yurt olam tinch bo'lsin, sog' bo'ling. Indiyaga Indiyaga ketamiz biz. Ha, ketasiz. Biz ham ketamiz. Bugun inshaalloh. Ha, Dushanbega. Dushanbadan tinchlik yaxshimi? Ha, Allohga shukr. Tinchlar Sog' yaxshi. bo'lsin, salomat bo'lsin, zamonimiz tinch bo'lsin. Sizga ham. Boshliqlarga insof bersin. Assalomu alaykum. Mana meniki. Assalomu alaykum. Salom O'zbekiston. Aytingchi. Salom O'zbekiston. O'zbekistonlarning hammasiga Biz salom. Tojikistonga. Tojikiston, salom Tojikiston, Dushanbe. Sizlarni hammalarini nasib qilsin shu yerga kelib ziyorat qilishga. Amin. Siz ham bitta Amin. Ey boshqalar tayinlab, Alloh hammamizni kim ko'rib turgan bo'lsa, ko'rayotganlarni ham, Tojikiston xalqini ham, yo'ri birodarlarni ham umra amallariga, katta haj amallariga ziyorat qilishga nasib ro'za aylasin. Allohu akbar. Tabrik qilamiz. Rahmat. Nasib qiladi. Inshaalloh. Mayli bugun. Ularga ota-onalar sog'. Yaxshi. Ha. Mana biz Parviz. Biz surat olaylik. Kafutar bilan. Kafutar surat. Mayli. Oldingizmi? Oldim. Farg'onadan salom Dushanbaga. Inshaalloh, inshaalloh. Mayli, jazakalloh. Mana barodarlar aziz, mardum O'zbekiston. Mayli.